Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, piyodalar yoki yo'lovchilarning salomatligini asrash borasida haydovchilarning belgilangan qoidalarga rioya etishlari juda muhim ahamiyatga ega. Har bir harakat qatnashchisining huquqlari bilan bir qatorda bajarishi lozim bo'lgan majburiyatlari ham mavjud. Tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyodani o'tkazib yuborish kerakligi bo'yicha haydovchilarga qoidalarda bir qancha talablar belgilangan. Dasturimiz davomida belgilangan joydan yo'lni kesib o'tayotgan piyodani o'tkazmasdan harakatlangan haydovchilar bilan suhbatlashib, ularga qoidalarni yana bir bor eslatib o'tamiz. Yo'l harakati qoidalarining 109-bandiga ko'ra, tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyiga yaqinlashayotgan transport vositasining haydovchisi qatnov qismining shu yo'nalishini kesib o'tayotgan piyoda yoki piyodalarni o'tkazib yuborish uchun tezligini kamaytirishi yoki to'xtash shartligi belgilangan. Yo'l harakat qoidalarining 109-bandini buzib, tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyidan piyoda yo'l bermasa harakatlanyapti sizga. Qoidalarning 109-bandiga ko'ra tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyiga yaqinlashganda agarda piyoda o'tayotgan bo'lsa, haydovchi piyodani o'tkazib yuborish uchun transport vositasi tezligini pasaytirish kerak, zarur holda to'xtash kerak. Piyoda o'tib ketgandan keyin harakat davom ettirish mumkin bo'ladi. Shuningdek, 110-bandiga ko'ra agarda yon tomonidagi tasmalarda transport vositasi tartibga solinmagan piyodalar o'tishiga yaqinlashganda sekinlashayotgan yoki to'xtayotgan bo'lsa, oldinda piyoda bo'lishi mumkin yoki boshqa xavf-xatar bo'lishi mumkin. Shuni inobatga olgan holda siz ham sekinlashishingiz kerak. Oldinda piyoda yoki boshqa xavf-xatar yo'qligiga ishonch hosil qilgandan keyin harakatni davom ettirish mumkin bo'ladi. To'xtatilgan haydovchilar ko'rmay qoldim. Atrofga qaramabman. To'xtashga ulgurmadim kabi bir-biriga o'xshash sabablarni keltirishdi. Narushenie qilganim bildim, потому что mana bitta mashina to'xtaganini ko'rmay qoldim-da. Demak, yoningizdagilar to'xtadimi? Qanaqadir xavf-xatar yoki piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyoda bo'lishi mumkin ekan. To'g'ri. Sizga yo'l berishingiz kerak. To'g'ri. Men bilmay qoldim. Aybimni tan olaman. Piyodani chiqayotgani ko'rmayman qoldim. Sekinlashmoq kelmagan to'xtamga qoldim. Videolarga e'tibor bersangiz, ularning atrofida bo'lgan boshqa o'nlab haydovchilar e'tiborli bo'lib, to'xtab, piyodalarni o'tkazib yuborishmoqda. Piyodalarning belgilangan joydan yo'lni kesib o'tish maqsadida bir necha daqiqalab transport vositalari to'xtashini kutib turishi, ayrim haydovchilarning o'rnatilgan tegishli yo'l belgilariga e'tiborsizligi, piyodani ko'rgan bo'lsa-da, uni o'tkazib yuborish o'rniga harakatda davom etishi ushbu piyodaga va qoidalarga nisbatan hurmatsizlikdan bir dalolatdir. Ayrim haydovchilar tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyiga yaqinlashayotganda yon tasmalardagi transport vositalari nima sababdan sekinlashganligi yoki to'xtaganligiga, oldi tomonda tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyida piyoda o'tayotgan yoki yo'qligiga ishonch hosil qilmasdan harakatda davom etishmoqda. Bu esa ayrim vaziyatlarda xavfli holatlarni yuzaga keltirmoqda. Barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga rioya qilgan holda piyodalarga e'tiborli bo'lib, hurmat bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz.